Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, Bag'at aka uka avtosavdo kanalining подписчик lari. Bugun 1 iyul 2026 yil navbatdagi kechki savdomiz Midnight Cobalt bo'ldi. 2026 yil ishlab chiqarilgan 0 пробег li zavod holatli avtomobilimiz. Birinchi nomerlarda qilan benzinda 100% родной edi. Mashinani 145 million so'm naqd pul asosida Narxini ahamiyat etamiz. O'zlarimizni Bag'at Naymonboyga sotdik. Shtir pul asosida bo'ldi. 145 million so'm naqd pul narxini ham e'tibor etinglar, do'stlar. Bahodir Hamza bo'ldi savdomiz. Og'a, tabriklaymiz. Aytavering, tilak istak bo'lsa. Rahmat, yaxshi mashinalar kelib turibsizlar. Bundan ham mahsulotni olib nasib etsin, hammaga tavsiya etamiz. Yaponiya saylab saylab ko'ra kelib oldik. Yaxshi kunlar meni. Iloyim yaxshi kunlarda qo'llarda nasib etsin. Aka uka savdo to'g'risi maqtanamiz. Eng zo'r ekan, sababi birdan bir mashina olib zavod etdik. Ular, Xudoga shukur, ko'ngildagi xayrli zo'r Yaxshi pul ekan. Yevramiz oldik. Zo'r chiqdi, Xudoga shukur. Rahmat. Buni mana oldik. Ishonch bo'lgani uchun gap turibmiz. Yenge, ayting. Ishonch bo'lgani uchun gap turibmiz. Rahmat sizlarga. Xudoyim ishlaringizga rivojini bergan ishlaringizni. Yevlarimiz ham olib xayrli xayr ko'rib yana bu yerga sho'ra keldik. Rahmat. Necha salonga borgan bo'lsak ham bu yerda aka uka bizlarni tortdi. Rahmat. Ishonch shunchalik. Narxi shunday ma'qul bizlarga. Tanlovda adashmang. Adashimiz. Bundan ham yaxshisini Xudoyim indiki yil qani yana kelsa yana Taxo berib o'tiraymiz indigi yil. Ilohi amin. Farishtalar Rahmat. Amin degan bolam. Rahmat. Barakasini bersin. Xayrli bo'lgan shu mashinalarimiz. Rahmat. Tanlov uchun, ishonch uchun kattadan katta rahmat, yaxshi tilaklar uchun. Izi tirkovli bo'laversin, ulayversin iloyim. 2026 0 пробег. Mashin benzinda, faqat birinchi nomerda qilan pastki avtomobilimiz. Narxini e'tibor qilamiz. Salonda 157 millionlik varianti, bizada 145 million so'm birinchi nomerlari bilan pachkasi zo'ri. Shuningdek, zo'r narxli arzon avtomobilni olaman desangiz, zo'r zo'r состояние li tayyorlarini arzon bahoda olaman desangiz, bizlarga kelaveringlar. Bag'at aka uka avtosavdoda kutamiz. 24 soat xizmatdamiz. Haftaning 7 kuni, bir oyda 30 kun, bir yilda 365 kun xizmatingizdamiz. Kelaverasizlar, do'stlar. Bu yerlarimizni bo'shaqganini e'tibor etmaysizlar, aybab yurmaysizlar. Bu yerda Kia Sonet turadi, uni sotdik. Bu yerda bu Midnight Cobalt'imiz turadi, uni sotdik. Bu yerda Gentramiz turadi, uni sotdik. Xudo xohlasa, ban tarafdagi o ko'k Cobalt'imizni ham sotyapmiz, xudo xohlasa. Ko'rib turibsizlar, savdo zo'r. Bir kunning o'zida 6-7 mashinamiz sotilib turibdi, lekin o'ndan ham mashina qaytib kelmay turibdi, do'stlar. Sotiladigan mashinalar bo'lsa, keling, nov mashin bo'lishidan qat'iy nazar. 4 baloni kuzovi bo'lsa bo'ldi, do'stlar, olamiz. Состояния sidan qarab puli shtir sanaladi ustida. Ya bo'lmasam biz aytgan narx ma'qul bo'lmasa, sotib beramiz. Uzoq 2-3 kun ichida sizlar aytgan narx, sizlar aytgan ma'lumotlar bo'yicha sotuvda qo'yib, yuvib, sirib, химчистка etib o'tirmanglar. O'zlarimiz aytamiz hamma ishini. Kelaveringlar, kutamiz.